Qanday bilib qoldingiz uni endi? Hozir men ovulga mollar qarayman deb Ko'rib qoldi. Qayniga olib qo'ygan. Shunday olsa yonadida, bu yonyaptimi? Nima qilsam yonmaydi-da. Shunday qo'lga Tavba, tavba. Ya Rabbi, tavba qildim. Astag'firullah. Nega yonmaydi baribir tegizsam, mana. Arasiga yonyapti. Ana svet kerak emas, svet puli ekonom. Tavba, tavba, astag'firullah. Mana o'tir, managa. Managa chiq. Menga tegiz. Ya. O'zing tegiz. Tavba, kamgina barmoqchasini tekizsam yonyapti, na? Ya. Barmoqcha. Tavba, tavba. Ya. Ana bo'lsa. Ya, tavba, astag'firullah. Meni bunday olganchalarni ish qilsak yo'q bo'ladi. Tagi bor. Hozir bu asli. Bu mana tog'ing. Hayron qolibsiz, bu ishlasa yonadi. Hayron qolibsiz. Tavba.